bulutlarning qanday turlari bor yomg'ir yog'ayotgan paytda osmon simobday og'ir bulutlar bilan qoplangan bo'ladi osmonda to'p to'p bulutlar suzib yurganda yomg'ir yog'masligi ham mumkin bulutlar issiq havo balandlikka ko'tarilib suv bug'lari ma'lum darajaga sovgandan so'ng hosil bo'ladi hech qachon bir biriga o'xshash ikkita bulut bo'lmaydi ular doimo o'z öz shaklini o'zgartirib turadi bulutlar shaklining turlicha bo'lishiga sabab shuki ular turli temperatura va turlicha balandliklarda hosil bo'lishadi bundan tashqari bulutlar turli zarrachalardan ham tarkib topishi mumkin bu ular joylashgan balandlik va temperaturaga bog'liq eng baland bulutlar nurlanuvchi bulutlar deb ataladi ularning balandligi ellik yuz kilometr undan keyin sadaf bulutlar keladi balandligi yigirma ikki o'ttiz uchkio ular chang va yomg'ir tomchilaridan tarkib topgan juda yupqa tabiat rassomi bezagan chiroyli bulutlardir ularni kun botgandan so'ngra yoki kun chiqishidan oldin kuzatish mumkin 10 kilometr va undan balandlikda esa patsimon patsimon qatqat, patsmon do'p do'p bulutlar joylashadi patsimon bulutlar yomg'ir olib keladi. Ular ko'pincha ob havo yomonlashishidan darak beradi qaiqat bulutlar kun botishi chog'ida paydo bo'ladi va yomg'ir maydalab yog'ishidan darak beradi kul rang va past bulutlar odatda yomg'ir olib keladi oq to'pto'p bulutlar esa ochiq quyoshli kunda moviy osmonda suzib yuradi bulutlarning hosil bo'lish jarayoni bir xil emas ularning asosiy turlari bilan bir qatorda aralash turlari ham bor batsimon to'pto'p bulutlar patsimon qat qat bulutlar qat qat yomg'irli bulutlar shuningdek atmosferaning yuqori qatlamlaridagi kumush sumon va sadaf bulutlar yer yuzasidan tepaga ko'tariladigan havo oqimlari bulutlarni osmonda tutib turadi ammo havo soviy boshlashi bilan bulutda suv to'plana boradi mayda tomchilar asta sekin yerga yomg'ir bo'lib yog'adigan darajaga yetgunga qadar kattalasha boshlaydi yerga inayotgan tomchilar muzlash temperaturasidan past bo'lgan havo qatlamidan o'tadigan bo'lsa qor yoki do'l yog'adi bulutlar yer yuzasidan turlicha balandliklarda paydo bo'ladi shuning uchun ham ular bir necha turlarga bo'linadi yuksak o'rtacha quyi shuningdek barcha balandliklarda turishi mumkin bo'lgan bulutlar bor